Haligi aytishadi-yu, донаторский akkauntingiz bo'lmasa, yaxshiroq telefoningiz bo'lmasa, o'zbek o'zbekni поддержка qilmaydi deydi-yu. Shu gap rost gap ekan. Men o'zim kontentni boshlamagunimga qadar bu gaplarga ishonmasdim-da, серьезный si. Ha, mana yoqda 200 ta, 300 ta odam videongizni ko'rar ekanda, просто так indamay kuzatib o'tirar ekanda. Eng alam qiladigan nima bilasizmi? Bu yaqinlaringiz bor-u, oldingizda yurgan do'stim deb yurganlaringiz. Shunaqa kulib tashlashar ekan bor-u, bittasi ham поддержка qilmaydi ekanda. O'ziga ishonadigan faqat o'zingiz qolasiz ekan xolosda. Eng asosiysi, jigarim, umuman harakatdan to'xtamaslik kerak ekan. Harakat qilaverish kerak ekan. Xudoyimning rejalarida sizga atagani ham bordir. Videoni chekkacha ko'rgan bo'lsangiz, bitta подписка ni ayamang, jigar. Balki siz bosgan подписка ni deb men ham rekka chiqib ketarman. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez.